Ay, ertalab ham bo'pti-ku. Obunachilar bilan salomlashaychi. Barchaga salom obunachilar. Sizlar bilan Kitobiy Minecraft 777 kanali. Obunachilar, men gaday bo'ldim, gaday Murod bo'ldim. Gaday Murod bo'ldim. Obunachilar, hozir sizlar bilan salomlashda men hozir yuzim ko'rinmay yurib kelaman. Obunachilar, ertalabdan turaman. Jin ursin obunachilar, pul topish kerak. Ammo meni pullarim qolmadi, qolmadi. Ammo mening obunachilar bitta sekretli narsam bor. U ham bo'lsa mana bu yerdagi mana bu sirli emas. Bunisi jin ursin, nima bo'lyapti? Bu yerda har xil narsalarim bor. Ko'chaga chiqib kelaylik obunachilar, siqilishdan. Yangi boy ko'chib kelibdimi obunachilar? Yo-mayo! Bu yerni qaranglar u. Yo-mayo! Boy aka. Yaxshimisiz? Siz meni qo'shnimsiz. Bilaman. O, uying haqiqiy bo'lmish. Men bo'lmishman-ku axir, ay. Men axir gadayman-ku. Gadaysan, gaday. Ha. Ey, qo'llayvermang, ey. Gaday deb. Bosh boshimga shuncha vaqt bo'ladimi? Voy aka, menga hech yo'q. Ay, uravermang, ey. Siz men бокс качок, men качок bo'lmishman. Ay, bo'ldi, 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 hop, hop, bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Sizni ham kuchingiz ko'p ekan. Ay, uravermang bo'ldi. Voy aka, xo'rlayveradimi yetimnimi? Senga ish kerakmi? Ha, ish kerak, pul ham kerak. Meni qornim juda ham och. Otang ovqatlanib chiqay, qornim ochib ketdi. Nima ish bor, ey? Menda gadayga. Yangi bilasan. Bilaman, yangi qishloq. Bu qishloqning nomi bor. Bilaman. Men Sasivoloq qishlog'i bu, Sasivoloq qishlog'i. To'g'ri lekin. Sen bo'lmishsan. Ha, to'g'ri bo'lmishman. Men bunaqa narsalarni orzu qilaman. Axir men gadayman, gaday Murodman. Xullas, erkak bo'lamiz. Nima ishingiz bor? Ay, jinnimiz, jonim ozgina qoldi. Hop, xullas, menga vazifa bering, iltimos. Ha, vazifa shuki. Yaxshi. Voy, jin ursin, har bitta boy shunaqa qilsa kerak. Daraxt cho'pki, daraxt cho'pki. Cho'ning Zaynab qildinglar har bitta boyga. Zaynab qiladi. Har bitta men YouTube ko'raman. Kerak emasmi? Pul kerak, kerak. Mayli. Bo'lmasa tez. Menga bolta bermaysizmi? Ko'tagansiz, shoning, ko'tagansiz. Ko'tagansiz. Uyim qayerda edi endi meni? Uyim, jonajon uyim. Boy aka, Ha, nima deysan? o'ldirib odamni qutulmadingiz. Hali u dunyoga qaytadi, u qaytadi. Menga bolg'a, bolta, bolg'a, bolta berishingiz kerak. Bolg'ali bolta, bolta, bolg'a. Sen hali menga bersan. Yo, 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 yo. Senga ishi. Bo ishni eshitdim, buncha Zaynab qilasiz. Ha, senga bolta. Ey Zaynab, ey. Ha, senga bolta beraman. Itmi? It emasmi? Uyga urib ketsanmi? Yo'q, man it tushib qolibdi uyga. Arqonmi nima u? Sakrog'ichmi? Xullas, ey. Naqaga? Hop, menga bolta bersa, hammasi chopib berardim. Boy, Yantar. bering. Hozir senga yasab beraman. Yasab bermang menga mana shu qo'lingizdagi olmos boltani. Ey, uchishni o'rgandingizmi? Qachon uchishni o'rgandingiz? Mayli, xullas. Senga taxta deydi. Taxta! Jin ursin. Ha, men taxta ko'rmaganman, ha, olmos bo'lmos bering. Ha, men taxta ko'rmaganman. O'zingga sol deyman. Mayli, bo'pti, bering olmos. Naqaga? Ha. Voh, ketdim man. Men o'lsam, yeyman. Bo'pti, bo'pti, yo'qotib qo'ymayman. Bolalar, bu yaramas boy menga yoqmadi. Buni nimadir qilib yo'qotib yuborib, pullarini olsamligini. Shunaqa bo'lishi kerak. Men uni o'ldirib, aytgancha, boy aka, Ha, qancha daraxt ko'lay? 200. Siz kallangiz joyidami? Ikkisi o'zingiz ham ko'ra olmaysiz. Yeningiz ham ko'ra olmaysiz. Deyman rahmon. Ha, men 200 deb eshitdim. Bo'lmasa shu quloq ketyapti-da, shu davolatish kerak quloqni ham. Ya pul yo'qda shu gadaylik. Nima deysiz endi? Ye. Bu Sotib olasiz? Ha, miyangizdan bir taqir bosib ketibdi-da, shuning uchun. Bu qishloqni beri shunaqangi Zaynab qiladi. Katta, juda katta. Siz uni Men qulog'im yo'q deyapman, quloq garang. Meni haydab qo'ydi. Meni Yo'q. Xullas, короче, Xullas, короче, Tarixiz menga bir teng denaversin. Tarixiz menga bir teng deyman. Ey, nima uryapsiz? Yurganman. Uryapsiz meni. Yetim deb xo'rlayveradimi? Ko't ekan xullas. Ko't ekanmi, cho't ekan, boy akam ko't ekan. Xullas, короче, ko't ekan. Urmay, urmay, oy, bir yarimta jon. Uraveraganda yetim deb xo'rlayverib. Oy, bir yarimta jon. Boy aka, ko'tingizni qising lekin. Op. Up. Hech narsa demadim. Tilim qursin, hech narsa demadim. Bo'ldi, mana sizga 2 soat vaqt topdim. Boyalni boramiz. Mana bir стак. Mana ikkinchi стак. Mana uchinchi стак. Bo'ldi, menga Zaynab qilmang, men ketdim. Tarix boltamni ber. Uxlataman degan uxlamadim. Men ketdim uyimga. Xullas, короче, meni o'ldirib. Berdimi? Berdimi? Mana yotibdi-ku. Bir boy bo'lsangiz ham bir pishiq bo'yagansiz. Voy. Jonson tushib ketdi bir yarimta jon. Ha, tejamkor boy, ha. Ha, shunaqa diskotekaga yuradigan, ha. Ha, shunaqa, ha, shunaqa. Qanaqa bu bo'yda? Ha, siz gaday bo'lgansiz. Shunaqa gapni eshitganmisiz, gaday? Boy. Xullas, obunachilar, bitta reja o'ylab ko'rdim. Bu voqea men buni bu qismda, bu ikkita qismga bo'ladi bu video. Shuning uchun men bu qismda bir yaramas boy. Men mana shu boyni uyini portlatib yuboraman. Bu uxlaganda kechqurun uxlaydi. Baribir uxlash kerak, odam uxlamasa nima qiladi? Xullas, uxlaganda mana bu yerda menda tetlar bor. Boy aka! Qovonib siz buxlayapsiz, xullas sasityapsizmi siz? Sasib ketyapti-ku hamma yoq. Давай, attim-battim qilamiz. O'takanmi? Kulmay turing, kulmay turing. O'takanmi? Sho'takan, ich to'la bo'q ekan. O kim o'tirdi? Ot o'tirdi, otni qorni yerga tegdi. Xullas, boring shu uyga. Nima qilib o'tiribsiz havoni buzib, e? Tazani o'tkazib. Cho'chqaga o'tqizasiz? Ha, qo'rqib ketdim o'sha o'tqizsam. Boring yo'qolingni. Men ikkita bug'am bor. O'ldiradi. Buqa? Buqaga tupurib qo'ygan joyim bor. Boring yo'qoling uyingizga. Nima qilasiz? Men uryapman. Yo, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Fu. O'ynashmaganlar bo'pti. Ha. Real urar shaparoq bilan. Xullas, obunachilar. Bo'ldi, bu uxlash kerak. Uxla, uxla, uxla. Gaday, uxla. Uxladimi? Uxladimi? Yo'q, hali ham uxlamayapti manimcha. Ozgina kech tushishini kutish kerak. Yo. Shu uxlaganda uni bittadan qo'ydilaman, lekin bu qismni portlamayman. Gaday. Bo'ldi, men uxladi obunachilar. Bu yer sandiqlarimni olamas, tinitilarimni olaman. Ha. Buni umriga zomin bo'ladi obunachilar. Bu gaday hali menga anaqa qusilmadi, lekin bu qismni buni portlayman baribir. Axir menga lopata kerak-ku. Chinor yo'q ekan obunachilar. Tezroq bo'lish kerak, tezroq bo'lish kerak. Balki buni uyida лопатка bordir. Meni to'rtta qo'yim bor, qo'yim ichida ketim bor. Buni ko'ryapsiz tushida. Men o'ldiraman, guldiraman. Hammani o'ldiraman. Boylar meniki. Va ha ha ha. Bu gaday bu nima qilyapti bu? Bu tushida ham ekan-ku bu. Yaramas. Unda balki лопатка qatidadir. Лопатка bormikin? Лопатка, лопатка. E bo'pti, mayli, o'zim ko'raman. To'xtanglar, biroq bir qilaylik. Oppa, oldimmi? Bitta nima bitta yetadi. Hozir buni uyga tushamizda. Hamma yo'q yuryapti. Yo'q, zombi. Boyga yordamga. Ko'rdingmi, baqir chaqir bu yerda. Tur bu yoqdan. Boyga sizni sizga zombi sizni qutqarib keldim. Bo'z, senga baraka. Ol senga pul. Pul berma, pul berma. Menga lapadga ber, lapadga. Nega? Men lapatkam yo'q benim. Bering, boyaga ishlatib turay. Qishloqqa hasharga-da, hasharga. Sen bu birchagi senga qanaqa shahar berishadi? Qanaqa shahar? Hashar deyapman. Ko'chalarni asfalt qilishga. Tushundingizmi? Mazza tush ko'radi. Bor yo'qol o'da yashab kel. Iltimos, bering. Hamma Bir turing, iltimos, bir turing, bir turing, iltimos. 7 kundan keyin qaytarasan sen. Bo'ldi, qaytarib, qaytarib. Kuzga. Bo'pti, bor, uxlayvering, men ertalab sizga olib chiqib beraman, xo'pmi? Xo'pmi, aytishmang. Xo'pmi? Ikkinchi, boyagi to'xtang, turmang. Bormi? Aka? Ha? Yo'q, aka, to'xta. Barcha chiroq yo'q. Ey, zombi kirdi deyapman uyingizga, o'sha kirgan. Sen oldin. Siz uxlayotgandingiz, u sizni ko'rmadim. Men olmas. Ay, uryapti boyagi. Uryapti meni. Xullas, mayli. Aytgancha, siz mana chiqqanda qutimga masalalarda ishlamaganmisiz? Tashaganman. Musurkamga ham yaqin musur chiqqan. Qay? Nima dedi? Bu yerga boshqa narsami deyman. Yo'q, zumradli. Aldashi kerak bo'lgan, aldashi kerak. Emas. Mayli. Qushlar olib tura qolibdi fakillarni. O'zi nima so'ramaysizmi mendan? Nima qilasan bularni deb? O'zi men nima qilasan? Nima qilasan? Aytyapman-u, shaharga, qanaqa shahar, hasharga. Shu hashar qilaman. Sen meni o'ldirmoqchimisan, qilyapsan. Yo'q! Uyimni nima qildingiz, boy aka? Ko'tagansiz. Yaramas, uyim to'g'rilar ketdi. Creeper portlatguncha palov portlatmaydimi? Yo'q. Alo, Creeper, hammasi tayyor. Bo'ldi. Boshqalarni jo'natma boshqa. O'tagansiz, siz uyuttirmadingiz. Yo'q. Bora yo'qoling uyingizga. Zaybal qildingiz siz ham. Bora yo'qoling, yo'qoling uyingizga. Yo'qoling. Men yovuz bo'lma, shuni bilib qo'y. Bu meni uyimni portlatguncha Xullas, boring, uxlang. Yo'qoling, uxlang. Uxlang, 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 uxlang. Obunachilar, bu yaramas ekan bu. Bashalarni o'ldiradi. Uyqumni to'g'ri chaqiraman, diskoteka qilishim kerak. Uxlayvering, uxlayvering. O'zim hamma zakoniy qilaman, uxlang, uxlang, boring. To'xta, turkiyga tashlab kelman. Yo'q, charchamasdan uxlayvering, boring, ertalab tashlang. Turkiyani, mana Turkiyaga tashlab kel. Ertalab tashlaysiz, boy aka. Uxlang. Bo'ldi, uxlang, kerak. Tezroq qilish kerak ham. Bu yaramas. Chin tezlash kerak, obunachilar. Mana bu yerga bitta fakel qo'yamiz. Yaxshi, bitta tinch. Yaxshi. Bozor bo'ladi. Ko't boymi? Shunaqa xullas. Bilmayman. Nimadir? Hammasini o'ldiradi. Mush. Gaday. Gaday. Xullas, bilmayman. Shuning uchun anaqa bo'ldi. Endi biz buni sekin olib boramizda. Mana bu yerga yoshirib qo'yamiz obunachilar bu tugmani. Kerak paytda, obunachilar, xullas, kerakli paytda buni chin ursam Creeper kelib bo'lsa lekin dedi. Ulandimi? Ulanibdi obunachilar. Buni yashirib qo'yamiz keyingi qismda. Boy ko'rmaslik shunchaki prankmi bu to'g'ri deymiz. Sizga prank qilishgan deymiz. Shuning uchun sezmaydi. Tugmani ham bekitib qo'yishim kerak. Mana qilishga bekitamiz. Voy, Voy, Creeper oldi. Voy, boyagina nima? Boyagi siz ko'tsiz. Qa qa qa. Sen qayerdasan? Bo'ynim bukildi. Men barmoqlarim yo'q, Robert. Bo'ldi, xullas, obunachilar, video tugadi. Boyni birinchi qismida qilamiz, ikkinchi qismida qilamiz. Xayr.